Manga 3 kun vaqt bering, man sizga o'quvchimni qanaqa qilib 45 kilogramm vazn tashlashiga yordam bergan barcha sirni o'rgataman. Mani ismim Barno Suleymanova, 9 yillik tajribaga ega oliy ma'lumotli shifokor diyetologman. Hozirgi kungacha 32 mingdan ortiq insonlarni 5 kilogrammdan 70 kilogrammgacha ozishligiga sababchi bo'lib kelyapman. Agar sizda ham ortiqcha vazn va semizlikdan kelib chiqadigan muammolar bo'lsa, aynan sizni yaqinda boshlanadigan 3 kunlik bepul onlayn master klassimga taklif qilaman. Master klassda siz qanaqa qilib gormonlaringizni to'g'irlash orqali chiroyli qomatga erishishni, mazali, to'yimli, yog'liqini ovqatlanib turib, qorindagi yog'lardan 10 baravarga tez qutulishni va eng asosiysi, doimiy holsizlik, charchoqni yengib, quvvatda va energiyaga to'la bo'lib yurishni barcha sirlarini bilib olasiz. Eslatib o'taman, master klass mutlaqo bepul, faqatgina vaqt chegaralangan. Shu sababdan hoziroq pastki tugmani bosib, ro'yxatdan o'ting.